Diqqat, diqqat, diqqat! Ijod, san'at va iste'dod bayramiga xush kelibsiz. Xiva Art Fest 2026 xalqaro ijodiy tanlovi 23, 24 va 25 mart kunlari afsonaviy Xiva shahri barcha ijodkorlarni o'z bag'riga chorlaydi. Tanlovda musiqa va san'atning barcha yo'nalishlari bo'yicha 6 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan iqtidorli ijodkorlar qatnashishi mumkin. Tanlov yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash, iste'dodlarni kashf etish va san'atni xalqaro miqyosda targ'ib etish maqsadida tashkil etiladi. O'zbekiston yoshlari bilan bir sahnada Ozarbayjon, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmanistonlik ijodkorlarning ishtiroki kutilmoqda. Bahorning huzurbaxsh havosida ochiq osmon ostidagi muzey, Xiva bo'ylab sayohat sizni kutmoqda. Hoziroq ro'yxatdan o'ting. Ro'yxatdan o'tish uchun telefon 99 kodi bilan 888 851 60 60.